ajinlarga qarshi zo'r retsept topdim. Hop deng. Aytdingizmi? Qarang, ajinlar bor-ku, eng oddiy narsalar. Kundur yelimi ladan deyiladi. Kundur yelimini olasiz. Tasavvur qildingiz, qarang. Kundur yelimini oldingiz, bir osh qoshiq. Bir anamga solsangiz, bir idishga soling. Soldingiz, undan keyin ana uni atirgulni bargi bor-ku, atirgulni bargini damlaysiz. Quyuqroq qilib damlang. Hop deng. Damladingiz, o'shani damlagandan keyin o'shani suzib olib, qip-qizil suv bo'lib qoladi. O'shani kundurni ustiga quyasiz. Quydingiz, ko'p-ko'p shunday quyingki, eriydi, kundur elimi eriydi. Shunday quyingki, ustini yopib tursin. Erib bo'tqa hosil bo'lsin. Tasavvur qildingiz, bo'tqa hosil bo'ldi. Atirgulni damlamasiga. Atirgul suv deyiladi. Voda, rozovaya voda deyiladi endi. Quydingiz, bo'tqa hosil bo'ldi. Kundur yelimi va atirgulni damlamasi. Ketdimi? O'shanga keyin masalan, bir osh qoshiq kundurga bo'tqasidan olasiz, atirgul nimasi qiling, oldingiz, bir idishga soldingiz. Undan keyin guruch bor-ku, guruchni talqon qilasiz. Un qilib, risovaya muka deyilyapti bu yerda. Guruchni kunini, parashogini oldingiz, ezilganini, ana ulardan o'tkazib, soldingiz, bir osh qoshiq undan, bir osh qoshiq bundan soldingiz. Keyin asal solasiz, bir osh qoshiq. Kelishdik, bir osh qoshiq asal soldingiz, aralashtirdingiz. Undan keyin aloy bor-ku, aloy. Aloyni ichidagi suyuqligini olasiz. Bir osh qoshiq soling. Soldingiz, aralashtirdingiz. Ana undan keyin har kun bir 20 kechqurun surting. 20 minutga surtib qo'ying. Surtdingiz, keyin iliq suv bilan yuvib oling. Ana yosh katta onaxonlar, ajin tushib qolgan. Voy qilib ko'ring. Qilib ko'ring shuni. Tushundingizmi? Agar atirgul topolmasangiz, ramashka damlamasini ishga soling. U ham zo'r. Qilamizmi? Bo'pti, davay. Keyin ajiningizni ko'rsatasiz. Ketgan do и после ajinlaringizni ko'rsatasiz. Faqat ichingiz qotmasin, aytib qo'y. Arpani qaynatib ichib yuring. Arpani ichiga ana uni sliva bor-ku, olxo'rimi, qarolimi, nima o'shani solib, damlab yoki qaynatib ichiga. Ichingiz yumshoq tursin. Zo'r bo'ladi.